Nastarin. Muallif Gulruh. Ikkinchi qism. Men duduqlanib, lablarim titrab, nima deyishimni ham bilmasdim. Qo'llarim qaltirab, menimcha u bularni ko'rdi. Dorilar? Nima? Sen Gulini dorilarini alishtirayotgan edingmi? U endi qizishib borardi. Ko'zlari allaqachon qizil tusga kirdi. Yana chakka tomonlari asabiylikdan bo'rtib chiqdi. Jimitdek aqling bilan nimalarni o'ylayapsan, o'zi? Endi u chinakamiga o'shqirdi. Kichik tanam unikini yonida bilinmaydi ham. Sekin yelkalarimni egib yig'lab yubordim. Yana azob, yana uqubat. Bu ishing jazosiz qolmaydi. Ishon. Mana shu unga dori bermoqchi bo'lgan qo'llaring bilan jazolanasan. Qo'llarimdan changallab olib kamin tomon olib bordi. U nima qilmoqchi bo'lganini tushunib yetar ekanman, ko'zlarim kattalashib o'zimni ortga torta boshladim. Ammo nima qilay, kichik tanam bilan uning mushakli qo'llaridan qutulolmadim. Keyingi daqiqalarda ulkan qo'rg'onni mening og'riqdan chinqiragan ovozim qurshab oldi. Egri qo'lning jazosi mana shunday bo'ladi. Qaytib bu ishni qilmaydigan bo'lasan. Uning so'zlari butunligicha hissiz edi. Qo'llarim hali hanuz issiq olov taftida turardi. Qo'llarim issiq cho'g'da kuyar ekan, jonim og'riganidan ko'z oldim qorong'ulasha boshladi. Ovozim boricha baqirganimdan endi tomog'im og'rib gapira ham olmasdim. Qo'llarimni ulkan kaftdan bo'shatilganini his qildim va yerga quladim. Ko'zlarim ozmuncha ochiq ekan, tepamda savlat bilan turgan erkak xuddi qilgan ishidan faxrlanayotgandek qo'llarini cho'ntagiga solib, mening tahqirlangan holatimdan rohat olardi. So'ng ko'zlarim yumilib, hushimdan ketdim. Qolgani yodimda yo'q. O'zimga kelganimda esa allaqachon xonamda kuygan barmoqlarim bilan yotardim. Kechagi kamar izlari ketmasidan ularning yangilari egalladi. Javohir Vahobov o'zining suyukli xotini Guli Vahobovaning asl yuzini ko'rsa ham uni shunday himoya qila olarmikin-a? Menga shunisi qiziq edi. Menimcha, men bunday azoblarga ortiq chidolmayman. Barchasidan charchadim. O'sha tajovuzkor Javohirdan ham, uning buzuq xotinidan ham. Bu uydan qochay desam, aytarli pulim ham yo'q. Qolay desam, bu azoblar hech tugamaydiganga o'xshaydi. Nega ham o'sha chet davlatidagi o'qish orzusiga ko'ndim. Menimcha, Javohir xotini Guli haqida barchasini bilishga haqli. U bu yolg'onlar ichida ortiq yashamaydi. Mening ham azobli kunlarim tugarmidi? Mana shuning uchun ham Javohirga haqiqatni bilishida o'zim yordam berib yuboraman. Tong. Saharda turib, qo'llarimga yana dori surib bog'ladim. Bu og'riqni hattoki dushmanimga ham ravo ko'rmasdim. Terining achishishi, qizarib ishib ketishi bari bir-biridan azobliroq edi. Muolajalarni tugatib pastga tushar ekanman, Javohir allaqachon ketib bo'lgandi. Oshxona stolida Guli ovqatlanib o'tirar ekan, sekin borib stakandan suv olib ichdim. Guli ko'z qiri bilan meni kuzatib, qo'lidagi shirinligini joyiga qo'ydi va qo'llarini bir-ikki qoqib gap boshladi. Kechagi meni xonamdan olgan dorilaringni, menimcha Javohir akam hali ularni ko'rmagan. Ko'rganida seni yoningda bunday xotirjam bo'lolmasdim. U sekin turib men tomon yaqinlashdi. Shu jimitdek aqling bilan meni fosh qilaman deb o'ylaganmiding? U umuman siri ochilib qolishidan qo'rqmasdi. Kulib mening yonimga qadamma-qadam yaqinlashardi. Guli shunchalik o'ziga ishonadimi? Javohir aka bilishi kerak. Unga bunday xiyonat qilolmaysiz. Vijdoningiz bormi o'zi? Oxiri men ham qizishib ketdim. Men haqimda bilmaydiganlaring ko'pga o'xshaydi. Guli endi stol ustidagi pichoqni olib qo'lida o'ynata boshladi. Senga
bir dars berib qo'yish kerakka o'xshaydi. Qo'llaridagi pichoqni menga sanchiydi deb ortga tisarilib ko'zlarimni yumdim. Ammo keyingi holat meni jinni qilayozdi. Ah, u pichoqni menga emas, o'z qo'llariga sanchib kesishni boshladi. Qo'lidagi pichoqni olish uchun yaqinlashar ekanman, sira boy bergisi kelmasdi. U qo'lini chuqur ham kesmagandi aslida, lekin qon chiqishga ulgurgandi. Nega bunday qildingiz? Sekin so'radim undan. Men hozir hech narsani tushunolmayotgandim. Hozir shart emas. Kechqurun Javohir akam kelib, bu yaralarni sen qilganingni bilganida hammasini tushunib olasan. Ammo bular meni ishim emas, go'zalim, lekin bu gaplaring erjonimga qiziq emas. Na iloj, yana kaltak yeydiganga o'xshaysan. Ertalabki Gulining gaplarini kun bo'yi o'ylab, unga qarshi yechim topa olmadim. Nima bo'lsa ham Javohir Vahobov menga baribir ishonmaydi. Bitib bo'lmagan kamar yaralari yana yangilanadi. Buni o'ylash ham hattoki tanamni zirqiratardi. Ra'no, o'yla Ra'no, nima qilsam bo'ladi? Hali ham bu muammoga yechim topa olmas ekanman. Eshik sharaqlab ochilib, Javohir bostirib kirdi. Javohir, iltimos, keling sizga tushuntiray, bu umuman boshqa narsa. Aslida bunday emas. Shu vaqt u menga tashlanib, sochlarimdan changalladi va pastki qavatga zinalardan sudrab olib tushdi. Ammo u to'xtamasdi. U yanayam pastga tushishni xohlardi. Ya'ni yerto'laga, qorong'u va qo'rqinchli yerto'laga. Men eng qo'rqadigan joy. Bolaligimdan beri men yerto'lalardan qo'rqardim. Ammo mana qo'rqqanim boshimga tushdi. Sen hali pichoq bilan o'ynashyapsanmi? Guliga bunday qilishga qanday hadding sig'di? Alvasti, u meni tahqirlab o'shqirar ekan, bir narsani tushundim. U uchun Guli sohib jamol, men esa alvasti edim. Javohir, iltimos, meni bir marta eshiting, atigi bir marta iltimos. Unga meni eshitishini so'rab yolvorardim, ammo u bunga umuman parvo ham qilmadi. Yerto'laga olib tushganidan so'ng zax yerga kuch bilan uloqtirdi. Kuygan qo'lim va qattiq kamar izlari yanayam og'riq bera boshladi. Senga yaxshi gap ta'sir qilmaydimi deyman? Javohir, iltimos, ovozim tobora pasayib borardi, deyarli eshitilmaydigan darajada. Lekin Javohirni to'xtatib bo'lmasdi. Ra'no, bilasanmi, sen yosh eding, aqldan ozdiruvchi husning bor edi. Lekin qalbing bu darajada emas ekan. Qalbingda, yuragingdan sen chirib bo'lgansan. Bu aldamchi chiroying seni asl yuzingni berkitib turibdi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz, Javohir. Men hammasini ko'rdim va juda yaxshi tushundim. Gulining qo'lidagi yaralar barchasini sen qildingmi? Bu qadar ablahlikka borasan deb o'ylamagandim. Balki senga uylanib xato qilgandirman. Javohir shunday dedi-yu, yerto'lani eshiklarini tambalab chiqib ketdi. Javohir, iltimos, unday qilmang. Meni bu yerda qoldirmang. Ra'no bor ovozi bilan Javohirga yolvorardi, iltimos qilardi, ammo uning so'zlari hech qanday qiymatsiz qolaverdi. Javohir hattoki uni eshitib ham ko'rmadi. Javohir yotoqxonaga chiqar ekan, Guli uni xonada kutib turardi. U shu darajada ayyor tulkiki, o'z yolg'onlariga Javohirni bemalol ishontira olardi. Javohir, uni haydab yuborsak bo'lmaydimi? Bola asrab olsak ham bo'ladi-ku. Yoki meni deb farzandli bo'lmayotganingizdan xafamisiz? Guli qoyilmaqom qilib rol o'ynardi. Aslida Javohir ham farzandli bo'la oladi. Lekin Guli ichayotgan dori sabab yigit bechora ikki o't orasida qolgandi. Guli esa yigitni azob chekayotganiga parvo ham qilmay, qushtorlari bilan don olishib, hatto uyiga ham olib kirardi. Guli, sen buni o'ylama. U baribir ketmaydi. Turmushga chiqdimi,
chidashga majbur. Kiyimlarini alishtirish uchun shkafni ochar ekan, Javohir javob berdi. Ammo Javohir, Guli bo'ldi qil. Uni taqdirini hal qilish senga qolmagan. Guli uning gaplaridan hayron qolib, yuzlarini chimirdi. U hayron qolayotgandi. Javohir shu kungacha hech qachon unga qarshi biror ish qilmagandi. Doim Gulining hiylalari ish bergandi. Ammo hozir negadir Ra'noga kelganida Javohir o'zgarib qoldi. Ertalab uyqudan hammadan erta turgan Javohir nonushta ham qilmasdan ustiga qora kostyumini ildi-da ofis tomon yo'l oldi. Shu vaqt Guli xuddi shuni kutib turgandek darrov qo'liga telefonni olib, o'ziga kerakli insonning raqamini terdi. Alo, Hoji Akbar, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bugun uyda yolg'izman. Guli sochlarini uchini o'ynab gaplashar ekan, hayotdan baxtli edi. Bu nima deganingiz? Sizni sog'indim, kelmaysizmi? Tushunib turganingizdek, Guli o'z erining biznes dushmani bilan don olishib yurardi. Hoji Akbar bu Javohirning biznes va tijorat ishlarida eng katta raqobatchisi. Tezroq keling, kutaman. Telefonni qo'ng'irog'ini yakunlovchi ovoz chiqar ekan, Guli telefonni stol ustiga qo'yib, ust-boshini alishtirish uchun ikkinchi qavatga yotoqxona tomon yo'l oldi. Javohir deyarli ofisga 15 daqiqacha yo'l qolganida uyda Ra'noni yerto'lada qolgani yodimga tushdi. Nima bo'lsa ham u mening nikohli xotinim. Boz ustiga aybini tushunib yetgandir. Mashinani yana ortga uy tomon haydadim. Negadir birinchi qavatda hamma yer tinch edi. Menimcha Guli hali uyg'onmagan. Endi yerto'la tomon qadam tashlaganda telefon ovozi xayolimni tortdi. Borib qarasam, Gulining telefoni va qo'ng'iroq qilayotgan odam bitta qora yurakcha bilan sahranit qilingandi. Go'shakni ko'tardim, lekin jim turardim. Bu kim bo'lishi mumkin? Alo, Guli, go'zalim, nima, o'zing chaqirib endi javob bermayapsan yoki Shirinim mendan arazladimi? Guli, meni eshityapsanmi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Men ishonolmasdim. Bu Hoji Akbarning ovozi edi. Yana biri u Gulini go'zalim deb atadi. Voy, Javohir, qaytdingizmi? Nimadir qolib ketibdimi? Tepa qavatdan Guli kulgan yuzi bilan qirmizi ko'ylakda chiqib kelardi. U Hoji Akbar bilan ketishga tayyorgarlik ko'rgani kundek ravshan. Ha, qisqa javob berdim. Uni qanday bahona topishi qiziq edi. Shu darajada o'zimni bosib turar edimki, unga baqirib hisob so'rashdan o'zimni bazo'r tiyardim. Qayoqqadir ketyapsanmi? Qo'llarini cho'ntagiga solib savol berdi Javohir. Ha, dugonalarim bilan ovqatlanishga bormoqchi edik. Asabiylikdan sochlarini qulog'ini ortiga olib javob berdi Guli. Uning peshonasidan hatto mayda ter ham oqa boshladi. Yaxshi, qani bora qol. Qo'llari bilan chiqish eshigi tomon ishora qilib dedi Javohir. Rahmat, 1 soatda qaytaman. Peshonasidagi terni qo'li bilan artar ekan, Guli hayajon bilan dedi. Endi qaytishing qiziqtirmaydi. Bu uyning eshiklari endi sen uchun yopiq. Asosiy kirish eshigi tagida turgan Guli hayron qoldi. Guli o'yladiki, nahotki Javohir hammasini bilgan bo'lsa. Javohir, bu nima deganingiz? Qoshlarini chimirib dedi Guli. Mana nima deganim. Qo'lidagi Gulining telefonini o'ziga berar ekan, Javohir o'zini bosish uchun qo'llarini musht qildi. Chunki telefonda Guli va Hoji Akbarning turli yozishmalari yaqqol turardi. Men hozir hammasini tushuntiraman. Ko'zida yosh bilan Javohirni qo'lini ushlagan Guli iloji boricha muloyim bo'lishga harakat qilardi.
lekin endi hech birining foydasi yo'q. Shuncha yillik turmushimiz hurmati seni bunday madaniyatli inson sifatida kuzatib qo'yyapman. Agar 5 daqiqa ichida uyni bo'shatib qo'ymasang, qarshingda boshqa Javohirni ko'rasan. Peshonasida asab tomirlari bo'rtib chiqqan Javohir tishini tishiga bosib aniq gapirdi. Guli bilardi Javohirning fe'li qanday yovvoyi ekanini. Agar hozir bu yerdan ketmasa, bu yigit uni sog' qo'ymasligi aniq edi. Ulkan eshikni yopar ekan, Javohir bir oz eshikka suyandi-yu, shu on yerto'ladagi qiz xayoliga kelib, bo'yinbog'ini bo'shatdi, divan ustiga tashladi-yu, yerto'laga tushib ketdi. Yerto'laning eshiklarini yengil shimarilgan tomirli qo'llari bilan ochgan Javohir yerda yotgan qizning hushsiz kichik tanasini ko'rdi. Ikki qo'liga qizni ko'tarar ekan, uni qanchalik vahshiylarcha urganini endi tushunib yetardi. Uning qo'llarida qonga bo'kib qolgan oq mato, bilaklarida esa qizil kamar izi. Bir qarashda qizning go'zal yuzi so'lib qolgani bilinardi. Javohir Ra'noni qo'llarida ko'tarib ikkinchi qavatga, qizning o'zining xonasiga olib chiqib yotoqqa yotqizdi. Ra'no Javohir qizning ismini sekin talaffuz qilib yuzidan ushladi. Ra'no. Ismimni aytib, yuzimga tomchi suv tushganini angladim. Ko'zlarimni sekin ochdim, ammo qimirlay olmayapman. Umurtqalarimdagi, qo'llarimdagi bu og'riq o'ta darajada kuchli, hattoki bir barmoq ko'tarishga ham qo'yishmayapti. Tunni sovuq yerto'lada o'tkazdim. Suyaklarimgacha sovuq o'tdi. Ko'zlarimni kattaroq ochishga harakat qilib, atrofga qaradim. Shu soniya terim muzladi. Bu Javohirmi? Yana meni uradimi? Yanami? Endi o'zimni ortga olaman deganimda, u hayron qoldirguvchi harakati bilan meni joyimda to'xtashimga sababchi bo'ldi. Meni quchoqlagan Javohir negadir g'amgin ko'rindi. Sochlarimdan siladi. Negadir qo'yib yuborgisi kelmadi. Axiyri o'zimni ortga olib, undan ajraldim. Menga bunday inson kerak emasdi. Ozor beruvchi, nafaqat qalbingizga, balki suyaklaringizga ham sindiruvchi bir inson menga kerak emasdi. Hayratomuz nigoh bilan unga qarab turar ekanman, Javohir o'rnidan turib shkaf tomon keta boshladi. Qo'lingdagi yarani bog'lashimiz kerak. Sen avval yuvinib chiq. Go'yoki jiddiy ovozda buyruq berdi Javohir. Yo'q, kerak emas. Ketishingiz mumkin. Men xohlamadim. Uni yonimda turishini xohlamayotgandim. Hozir kirib aqlli qiz bo'lib yuvinasan. Yoki o'zim seni cho'miltirib qo'yaymi? Qay biri? U bunaqa ahmoqona savollarni qayerdan topadi-a? Vannaga issiq suv to'ldirdim. Sekin ichiga kirar ekanman, ochiq yaralarim kuchli achishishni boshladi. Qanday baqirib yuborganimni o'zim ham sezmay qoldim. Ra'no, hammasi yaxshimi? Vannaxona eshigi tagida. Nima? Bu yigitni boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Meni chiqishimni poylaydi. Achishlar bilan bo'lsa-da, bir nima qilib yuvinib oldim. Sochiqqa ham badanimni artolmadim. Shunday ekan, tanam biroz ho'l bo'lsa-da, yengil tungi kiyimni kiyib, xonaga chiqdim. Kirganimdan so'ng 5-6 sekund nimanidir kuzatayotgandek tikilib qarab qoldi. Ustimda nimadir xatomikin deb 2 marta ust-boshimni tekshirdim, lekin bo'lmadi. Hammasi risoladagidek edi. Buni ol, qo'llaringni bog'la, kiyimlaringni alishtir. Sen bilan bir joyga boramiz. Qayerga ketishimiz mumkin? Aslini olganda, Guli qayerda? Nega kelmayapti? Menga shu qiziq edi. Unga qolsa, Javohirni yonimga qo'ymasdi. Men bormayman. Aslida sizga aytmoqchi edim. Men siz bilan ajrashmoqchiman.
uni ko'zlariga qarab bo'lmasa-da, qo'limdagi dori qutini ushlab, unga ichimdagilarni yetkaza oldim. Ajrashish? Qanaqa ajrashish? U egilib qo'li bilan yuzimni ushladi. Bu xayolingga ham kelmasin. Meni ajrashadigan xotinim yo'q. Sen faqat meni rafiqam bo'lishing mumkin. Boshqa hech kimniki emas. Tushunarlimi? Bu yigit meni tobora qo'rqitib bormoqda.